Uyg'ur yozuvchisi Jaloliddin Bahramning Ko'mirchi bola nomli romani. Bu roman Belqut şirkatida ovozga elinib, Belqut to'rida anglatildi. Darvoza oldidagi to'g'ri ko'cha garchi shaharga yaqin bo'lsa-mu, asfaltliq cho'ng yo'lga chiqqichi bo'lgan oraliq xeyli uzun bo'lib, odatdagi tosh yo'l edi. Endi darvozaga ro'bro qarshib turgan buk baraqsalliq xolt ko'cha 200 metrmi kammaydi. Bu ko'cha garchi dehqonlarga uylik yer kesib berilgan 10 yil ichida opridi bo'lgan bo'lsa-mu, yo'lning ikki tarafidagi sugat tollari bir-biriga ta'zim qilgandek egilib qo'shilib ketgachga yo'l baxmi salqin ham havoliq edi. Ko'chaning o'ng tarafidagi ustini yalbuz, yovubida seriq yo'gay ham sutligan til qanotlar qoplab ketgan cho'nqurliqda bir o'stan suv gurkirab oqatdi. Bahar kelish bilan sugatlarning moysirang cho'nkan jalolari xuddi qizlarning o'shshaq o'rimchashlaridek yo'lga sangilishib ketgachga mekin bu ko'chani Cho'kantol ko'chasi deb ataydi. Chilonliqning bundaq ko'jim, baraqsalliq ko'chalari ko'p edi. Mana mushu ko'chaning beshida cho'ng kichik mashinalar, uchchaqliq motosikletlar, minibuslar uzilmay o'tishib turgan cho'ng asfalt yo'l ko'rinib turadi. Bo'ston shahar g'uljiga elib boradigan bu yo'l keng ozoda aynak betidek tuptis. Ikki tarafi buk baraqsan daraxtliq edi. Ba'zida shahardagi gul magazinlari gul bilan ta'minlaydigan gulzorliq etizlar uzundan uzunga so'zilgan holda ko'rinadi. Qizil seriq hal oq atirgullar, yana qandoqdir nodir e'tiborliq gul chechaklarning puroqlari mashina derizlaridan gupildab dimoqlarga urilib, odamni shirin xayollar olamiga elib ketadi. Qap-qara Santana shahar yo'lida ushqandak chapmoqda. Divanga o'zini tashlab xiyolga patgan Xol'ayning ko'zlaridan sirg'ib tushgan yosh tomchisi oq marmardek siliq yuzlarini suyib, yumran ingak ostida to'xtab qoldi. U o'rnida tip-tuz o'ltirib mashina haydayotgan Oyazni ko'rganida texi untilishga ulgurmagan, biroq to'limi yiroq qolgan yoshlar shundoq. Aslida qattiqqina xotirami qolmagan. Aksicha nomus va uyatsizlik, xo'rliq ham nadomatlik yoldamalari dog' bo'lib uyib ketgan yoshligi ayon bo'ldi. Uning ko'z oldida heliqi sharmanda ko'rinish hali ham alanglab turibdi. Ana, qop-qora ko'sayga aylangan ikki jasad quchoqlashib yotadi. Jigdi shoxlariga ilinib qolgan. Bag'irtoq er ayollarning har rangdagi ishki kiyimlari. Paypoqlar. Bizni mangu unutib qolmanglar degandek salkin shamolda yilpirlab turibdi. Xol'ay xonim. Ha? Xol'ay cho'chib ko'zini ochdi. Shaharga kirib qoldik. Odamchilikka opiradigan totliq turim olaman degandek qilib edingiz. Shundoq tashlab kediki Savit bozorida to'xtang. Shaharning qatnash tizimi intayin ching edi. Mashinalarni qalaymaqan to'xtatishga qo'ymaydi. Shunga Ayaz mashinasini Yeshil Nur restorani oldidagi mashina to'xtatish maydoniga to'xtatgandan keyin Xol'ay ikkisi Savit bozoriga ketishdi. Islohot va echvetishning dog'dam yo'li eng oldi bilan tijoratchilarni jannatga opirdigandek bozorda oladigan odamdan sotadigan odam chiqadi. Har xil yemekliklarmi ajoyib mo'l bo'lib, xaridorlar qaysini elib, qaysini qo'yishni bilmay qoladi. Xol'ay baqali, qatqat ham Savit kampitlaridan bo'lib, har birini jib patnosdan qilib berishni deyish bilan do'kondor shu an ishga kirishib ketdi. U 6 patnosni gullik so'lyovlar bilan shundoq chiroyli o'radiki, odamning uni echishga ko'zi qiymaydi. Ayaz dastalangan 4 patnosni Xol'ay ikkini ko'tarib kelib mashinaga chiqishdi. Mashina shahardan chiqishcha ostroq mangan bo'lsa-mu, Eli Daryo vodisiga joylashgan Oydin sayi sayohat rayoniga kirishi bilan mengishi tezlab ketdi. Bu yerning odamlari shalaq,
Yo'llari ozodi bo'lg'ashqa, mashina A'zam To'ra dochisiga birdamdil kelib qoldi. Ularni cheqir ko'z, yumaloq cho'kan kutib oldi. Tekshtirdingizmi? Techaman kelib qoldingizmi? Cheqir ko'z cho'kan xol oyni quchoqlab yuziga yuzini yoqdi. Zarifxon og'achxonim sizlarni atdigandan tushgacha saqlab, texiylaraqda bir nazirga kirib ketgan. To'ram otam bilan Qovuz aka Obzar xo'janing uyiga atdigandili ketib qoldi. Ularning qatorchiyi kichik cho'qirda o'tkazildigan o'xshaydi. Qani, o'ysan kiriling. Cheqir ko'z cho'kan ularni mehmonxonaga boshladi. Ayaz, dedi Xalqay kayniga qayrilib. Mashinadagi narsalarni akirishib bering. Bo'ladi, Xalqay xonim, bosh ustiga. Cheqir ko'z cho'kan mehmonni boshlab qo'yibla choy damlay deb chiqib ketdi. Xalqay bu ko'rkam, lekin mehri sovuq mehmonxonaning tom to'rislariga ko'z tashladi. Mehmonxona haqiqatanmi cho'ng bo'lib, qo'ng'ir rang polga selingan atirgullik yeshil gilam. Uy o'ttirsiga qo'yilgan uzun ham keng tomoq ustida. Uning atrofidagi atrang bulg'or qapliq divorlar. Ozada egiz kungirilik derizlar. Shundaqla ishik beshidagi garnizlardan esilib turgan so'sin rang yipak pardalar mehmonxonani hayvatli ham surlik ko'stib turibdi. Xalqay ichida Nozir apandim chaqqong'ini mehmonxonaga boshladi deb atadi. Bu emaskanda deganlarni o'ylab turishiga Oyoz dastilangan 4 patnosni ko'tarib kirdi. Oyoz, qolgan 2 patnosni akirib etib yiroqqa ketmang, dedi Xalqay. Oyan xo'jayin bo'lmagandikin qo'ydiganni qo'yib darhol ketimiz. Bo'ladi, xonim. Zihniyatliq o'qirmanlarimizning esida bo'lishi kerak. A'zam To'rining dochi binosiga kirgan hamon aynak polliq yumaloq sayna. O'ng tarafda balkonliq 2-chi qavatga chiqib ketadigan yoyi shakllik talampay bo'lib, balkon ostida, ya'ni binoning o'ng tarafida derizlari bog' o'rmonligiga qaraydigan 2 koridor bor edi. Bu koridorlarning har birida hujra, tantarbiya aslahalari qo'yilgan chiniqish uyi, muncha, aramxona degandek ayrim-ayrim uylar bor edi. Oyoz mehmonxonadan chiqibla atrofga saf soldi. Chunki Turdi Hasanning so'zlari uni sal cho'chitib qo'ygan edi. Xuddi qo'rqqanga qo'sh ko'rinibdi degandek yondagi uydan bir kimlarning gudunglagan ovozi anglangandek bo'ldi. Oyoz qiya echiqliq eshikning parda orlig'idan boyqi cheqir ko'z cho'kanning kimgadir gudunglab gap qilayotganligini ko'rib qoldi. Lekin yana bir odam eshik oqisida bo'g'ashqa ko'gili bo'lmaydi. Yuragi oqqan Oyoz Zarifxon nazarda To'ri bilan Qovuz Obzar xo'janinkiga ketgan tursa, u juvon kimga gap qilayotgandir? deganlarni o'ylab sirtqa chiqdi. Ondan mashinadan 2 patnosni elib aynaklik saynaga kirdida o'ngga burildi. U koridorda kelib yetib, boyqi uyga ixtiyorsiz qarab soldida yuragi qartliq qoldi. Chunki qayrilgan parda orlig'idan Qovuzning qop-qora cho'qir yuzini ko'rib qoldi. Balkim u Oyozning oyoq tevishini cheqir ko'z cho'kanning deb o'ylab qoldi. Bu g'ay gap qilmoqchi bo'lib darhol pardani tortib yuzini yetib oldi. Bugun bir shumliqning yuz berdiganligini mo'ljarlagan Oyoz mehmonxonaga chandirmay kirdi. Bu chog'da cheqir ko'z cho'kan ustalga tatliq turumlarni tiziyotgan bo'lib, to'qashlarni ushtivatdi. Ayaz patnoslarni cho'kanga tutqizib, kayniga qayrilishi bilan Xalqay uni qo'l ishorati bilan to'xtatdi. Ayaz, men hozirla chiqaman, mashinani o't oldirib turing. Uyay, nima deganingiz bu xonim-ay? dedi cho'kan chiroyli ko'zlarini o'ynatib. Men Zarifxon og'achxonimga telefon berib etdim. U Xalqay xonim jindek saqlag'ash tursin, yelili borman degan tursa,
Ketsangiz Zarifxon og'achinim meni bo'g'ib qo'ya. Telefon bermisangiz bo'pti ekan. Nazir egalari og'rinib qolar. Og'rinmaydi. Ular mush yerdagi qo'shinlar. Ayaz miqti to'lgan chiqir ko'z cho'kanning yolt-yult o'ynab turgan ko'zlariga to'lg'inib turib kirpiq qeqishlariga qarab noz karashmida pishqan cho'kankan degan o'y ko'ngliga kelishi bilan qopoqlari mijjidi turildi. Bo'pti, telefon berib atgan bo'lsangiz saqlay, dedi Xal'ay Ayazga qarab qo'yib. Ayaz, siz shaharda qiladigan ishlaringiz bo'lsa, ketib kun o'ltiraga yaqin kelsangizmi bo'ladi. Zarifxon hadam kelib qolsa, tayinliq qo'yib bermay, hayal bo'lib qolishim mumkin. Xonim, boshqa ishimmi yo'q. Dachi baxmi chiroyli ekan. Bog', o'rmon, gulliklarni aylang'och, sagidab kelmamdim. Ayaz hoyliga chiqibla mashinadagi g'ilablik pichig'ini ishdan tasmasiga o'tkazdi-da, Guriston jimjitlik hukm surgan dachining hamma tarafiga zan soldi. Dacha binosining o'ng, so'l ham orqa tarafidagi cho'ng derazalar bog' o'rmonligiga qaraydi. Ayaz bo'lsa, qovuzning maxsus hujrasini bilish uchun bog' o'rmonligiga kirib ketdi. Bu chaqda cheqir ko'z cho'kan Xal'ayni choyga zo'rlamoqda edi. Elanchi Xal'ay hada, uxsabmi qolgansiz? dedi cheqir ko'z cho'kan o'zining chayini o'tlab qo'yib. Biror taxsi go'sht qoriymikin desam, sizni yolg'iz tashlab chiqib ketishga ko'nglim unimidi. To'y bo'ladigan sonlimiz to'yliq ko'ngli shaharga kirib ketdi. 9 qizning to'lg'iqi tangli tutqandek bo'ldi-da. Orang kelganingizda. Dilqut xazinasi. Dasturxonda yeyimlik shuncha ko'p tursa, qo'rib nima qilasiz? Uyay, undaq deganingiz bilan-chi, og'achinim baxmi mehmon do'st. Bugun jumar bo'g'ashqa dacha xodimlari dam oldi. 2 haftada bir kun dam olishi bor emasmi? Choy iching, qani. Xal'ay choyni bir o'tlabla chinini ikkinchi qo'liga olmadi. Chunki choy qandoqdir batdam ham dod tetgandek bilinib ketdi. Shundaqdimi cho'kanning zo'rlashi bilan xijil bo'lgan Xal'ay ikkinchi qatim bir yutum ichib saskandi. Ammo uning bir dilla qapoqlari eg'irlashgandek bo'lib, mugdak bosmoqda edi. Xal'ay ko'zlarini bir ikki qatim uviladi. Chekisini ching siqib baqdi. Bir dilla kinolardagi uyqu do'risi bilan qaslash ko'rinishlari uning esiga keldida cho'chib ketdi. Demisimi, uning holi bag'an seri xarablashmoqda edi. Cheqir ko'z cho'kan Xal'ayning oshundoq bo'lishini kutgandek yejib qarab turardi. Xal'ay uningga qarab edi, u 4-5 bo'lib ko'rindi. Ham u uchib etib qoqoqlab kulib o'rtatdi. Xal'ay shu chaqdala o'zining qasdga uchirganligini, hamda qovuzning qo'lidan saq chiqolmaydiganligini xira-xira his qildi. Sen ippas voy setilma paskina. Ah, Ayaz! Bu chaqda Ayaz bog' o'rmon ichida pirqirab yurib, hamma derazani kuzatmoqda edi. Ba'zi derazalarga qatma-qat parda tortilganligi uchun ichini aniq ko'rgili bo'lmaydi. Ba'zilari bo'lsa odamsiz bo'sh edi. Oxiri u binoning so'l tarafidagi birinchi derazaga qarabla beshini darhol qochirdi. Chunki qovuz o'ri turg'unicha qandoqdir qopliq bir narsani surtib, uningga bir narsa selayotdi. Bu uy ustal, pirqiratma o'rindiq, televizor, o'nalg'u ham VCD jazolari bilan ziynatlangan bo'lib, xizmat uyi ekanligi aniq edi. Ayaz deraza ko'znikiga tegib turgan olmish shayxining yupirmoqlari orasidan maravat boshqa, ichidagi odam sirtdagi odamni ancha sezolmaydi. Shu paytda cheqir ko'z cho'kan uyga oldirab kirib kelib, nimalarnidir degan edi, qovuz qo'lidagi qopliq narsani ertli chiqib ketdi. Orqadan cho'kanmi yo'qoldi. Ularning jiddiy holati Ayazning yuragini sirqirtib etdi.
Mevhum bir ansizchilikning shapsini sezgan Oyoz bog' o'rmon ichida putlashib, yiqilib o'yliga kirdi. Bu chog'da Qovuz bilan Cheqirko'z cho'kan mehmonxonaga kirib keldi. Xolay divanda beshim mursinga sanqilgan holda ko'zlarini yumib jimjit o'ltiradi. Ammo chiroyi qo'ziga so'yib elingan daraxt g'o'lidek oqirib ketgan edi. Choyning hammasini ichmabdi-ku, dedi Qovuz cho'kanga olib. To'liq behosh bo'lmabdi-da. 2 yutum ichibla joylashdi. Dora sal jiq bo'lib ketgan chig'i. Bilqiz, mang ishining ilg'irini selib. Heliqi saraliq dangal kirib qolmasin. Qovuz 16 yosh qizlardek g'unchi bo'y, ammo marjandek to'lgan tanni hech kuchimayla dast ko'tardi-da mehmonxonadan chiqib ketdi. U koridor bo'ylab aynak polliq saynaga keldi. Ondan o'ngdagi palampay orqali xol ayni 2-qavatdagi o'zining hujrasiga ip kirdi. Qovuz xol ayni so'sin gullik, qop-qora yung adyal bilan o'ralgan karvatga yotqizdi-da, kiyimlarini oldirab yenib soldirishga boshladi. Xol ayning ko'nglak, rubashka, liptik va ish kiyimlari bir-birlab to'lg'ib tushib dövlanmoqda edi. Mana shu chaqdala Allohning sehriy karomatini namoyon qiladigan bu nafis tan qora yung adyalda texmo yorqin jilvalanib olmasdak vilqladi. Uning titrab turgan bir jup ko'ksi, oq belikdak yo'tillari, inchka bellari, to'lgan sag'risi, qop-qora chashlar, to'lg'inib turgan nozik bo'yin, yumaloq murilar oydilang namoyon bo'ldi. Qovuz tükrükini g'urtdi yutdi. Qo'li ishdan beg'iga jo'gadi. Uning payli buzilgan edi. Ammo birdilla qattiq vaqirgan, tilligan, tosh doshqonlar bilan ishini urgan shiddatli bir ovoz uni cho'chitib qo'rqitib etdi. Uning uzundan beri qo'rsqog'i pukib kelgan bir plani bor edi. Bu plan hamma to'salg'ularni yo'q qilish, xuddi paypoqning jipini sug'argandek osonga tushadi. Bundaq ulug' katta planni mushundaq atlik fursatni o'rinlanmasa, fursatni qo'ldan berib qo'yadi albatta. Ishni oshtayman, hey munofiqlar, bo'lmasa cheqib etaman, go'ringga o't qo'yib etaman. Ko'tarilayotgan dahshatli g'alyandan tamtirab qolgan Qovuz titrab turgan qo'llarida oliy apparatning qopqoq eg'izini ochdi. U qaysidir derizlarning aynaklari jaranglab sungan ovoz anglanganda cho'chib ketdi. Shundaqdimi apparatning xol oyog'i to'g'rilgan Qovuz bir yoqdan tillig'ash, bir yoqdan har xil shakllarda rasmga tortishni boshladi. Voy paskini jalab, endi tillamamsan, qani tilla deyman. Qovuz til ishitib sukut qiladigan lotlardan emas. Bilamsan, Qo'shqarning ant qisasi mungizlikida qoladigan zaman o'tib ketdi. Sendek talviga qiz emas, ishning kuchugini bermayman degan tongo. Mana endi qizingni o'z qo'ling bilan qo'ynimga sap berasan. Bo'lmasa bu rasmlarni hammaga taqitib rasvoy olam qilaman. Oli apparat bir yoqdan tirsildab, bir yoqdan yo'lt nur chachatdi. Qovuz degan azizlik, men seni bo'g'izlab etaman. Qovuzning qo'lidagi apparat tushib ketdi. Dacha bina eshigini ochamagan Oyoz yana bog' o'rmonligiga kirib, hamma derizlarga qarab chiqdi. Boyiqi xizmat uyidimi Qovuz ko'rinmaydi. Oyozning yuragi bo'g'izga tiqilib qolgandek nafsi tezlab, eg'ir hol sirdi. U turdi Hasandan qo'rqib qolmadi. Faqat farishtadek bir ayolning Qovuzdek qabahatlik mal'un qo'lida bulg'unishidan dahshatlik iztirobga tushgan edi. U yana bog' o'rmondan ushqandek chiqib bino oldiga yetib keldi. Tasavvur qilg'usiz g'azab ham nafrat uni shunchalik g'aljirlashtiribdi. U orqaga 10 qadam chekinib yugurib kelganicha eshikka zarb bilan tepgan edi. Eshik romining o'ttirsidagi butun taxtay ajrab aynak saynaga kirib ketdi. Oyoz quyundek mehmonxonaga kirgan bo'lsa-mu, xol oyni topolmadi. Shunga kayniga yandida koridor bo'ylab yurib,
aynak polluq saynağı kelishiga palampaydan o'g'irliqcha tushayotgan cheqir ko'z cho'kan Bilqizni ko'rib qoldi. Bilqiz Oyazning alpozdan qo'rqib qechishiga Oyaz nech palampayni bir taxlab yetib bordi-da, uning yoqsidan bo'g'ib palampay salasuniga qattiq niqtigan edi. Uning qormutuq yuzi texmi qardab, cheqir ko'zlari chiqib ketay dedi. Texi qochmoqchi miding jalab. Qani, ayta, Xolay nerede? Cheqir ko'z Bilqiz zuvan sürmedi. Oyaz qo'lining oqsida bir xompi silib qo'yib etgan edi. U palampaylardan do'malab aynak saynag'i tushdi. Oyaz uni polga niqtab turib pichig'ini bo'yniga pattirdi. Oyaz bek jiddiylik ketganligi uchun bo'yin terisi 0,5 santimetrda kesilib issiq qon yamirab chiqdi. Qo'rqib ketgan cho'kan ikkinchi qavat o'ng tarafdagi birinchi uyni qo'lida ko'rsatdi. Oyaz yugurib chiqqancha bütün bedeni bilan ishikka bir urilgan edi. Ishik kishakidagi geltang to'shiga sunib ishik qanoti echilib ketdi. Oyazning qo'lidagi qonliq pichoqni ko'rgan qovuz qo'rqib ketganidan nima qilarini bilmay qo'lidagi apparatni otdi. Tuyuqsiz uchib kelgan rasm apparati Oyazning qonshirig'iga kelib tegdi. Yamrab chiqqan qon bir damdala uning yuzlarini oppoq ko'nglikini qip-qizil bo'yibdi. Biroq Oyaz karvatdan qip-yalang'och o'ngdisiga yotgan Xolayni ko'rdi-da, g'azabida pichoqni bir shiltish bilan qovuzning murisini tilibdi. Ongacha qovuz quloq tubiga tekkan bir mushtin og'ir santirilib, ham pulanglab koridorga yiqildi. Ochig'i o'g'ig'i aylanib ketgan Oyaz uni qora qo'yib qo'g'lab yurib bir nechini selishi bilan og'zi burni qon yolg'an itdak bo'lib ketdi. Koridor o'ttirida alanglab turgan xom semiz qovuz o'zining omon qolmaydiganligini o'ylab yig'ilibdi. Jenim aka, bir qo'shiq qanimni tilay. Men Xolayni hech nima qilmadim. Non desep beray, tuzg'i siyib beray, Qur'on tutib bersam, qasam qilib beray, faqat bir nech pocha. Qovuzning qilayotgan qasamlari oyoqlashmayla havodan uchib kelgan bir peshva naq so'l yuzga qarz qilib tegdi-da, u ikki g'ulash qonqib palampay gurvakaga yiqilib qo'pamadi. Oyaz hujraga kiribla poldagi hamma kiyim-kechakni purlab ilib Xolayning ustiga tashladi. Ondan cho'ng karvat ustiga yepilgan so'sin gullik qor yung adyalda Xolayni o'radi. Mana shu chaqda Xolay beshini ikki tarafga etib, ko'zlarini ochmoqchi bo'ldi-yu, qapoqlarini ko'tarmadi. Ammo zaif ingrab, "Oyaz, jenim Oyaz, meni qutqizib eling" deyaladi. "Xolay xonim, men qishingizda qo'rqmang. Mali bo'ladi ekanman, sizni hech kimga tat etkizmayman." Oyaz adiyalga hem o'ralgan Xolayni dast ko'tirib koridorga chiqdi. U palampay oldiga kelganda qo'llarini tashlab o'ngdisiga yotgan qovuz beshini ko'tardi-yu, lekin o'rnidan turmadi. Oyaz uni otlab tushib ketayotganda ko'zi lappida echilgan Xolay bo'lsa, Oyazning murisidan qonga bo'yalgan qovuzni xira-xira ko'rdi. Oyaz mashinaning jup yastig'ini qo'yib, adiyalga o'ralgan Xolayni orqa divanga yotqizdi. Behosh qilish do'risining ta'siri bo'lsa kerak, Xolayning butun tenida misqalcha mag'dirib bo'lmag'ashqa kiyimlarini o'zi kiyolmaydi. Bir oz asliga kelvasin deb o'ylagan Oyaz adiyalni qaytadan yo'g'avatganda qandoqdir bir ishni kam qilgandek tengirqab turib qoldi. Xolay xonim. Oyaz illigirak chaqirgandala Xolay ko'zini aralla ochdi. Azroq ta'xir qiling, men boyqi uyga kirib chiqay. Endi bo'ldi qiling. Oyazning qonga bo'yalgan usti-beshini Xolay amdili ko'rdi. U Tunguz o'lib qolmasin. Uni o'ltirib qo'limni paskini qilmayman. Men eng muhim bir narsani tashlab chiqibdiman. Oyaz kirib ketib hayal bo'lmayli chiqdi. Lekin uning qo'lida rasm apparati bor edi.
u apparatni yenidagi o'ringa qo'ygandan keyin mashinani o't oldirdi. Xalay xonim, amdisa yurtimiz chilanliqqa ketdi. Mashina asta qo'zg'aldi. Bearam bo'lsangiz, meni noqib qo'ying bo'lamdi. Hozir qaysi vaqt bo'ldi? Xalay yig'lamsirab so'radi. Kech soat 4dan oshdi, ammo kun o'ltirishga xeyli vaqt bor. Xuddi olvasti jilla uvusidek qo'rqinchliq. Tallash surgangudek mehri so'g'uq, bir qapas qonliq elishdan keyin texmi surlik timtaschilikqa cho'kilayotgan do'zax ag'zamtör dodisi oqida qoldi. Qapqara yaltirab turgan Santana shaharga qarab ushqandek ilgirilmoqda edi. Oyaz, oyaz! Xalayning ovozi oralda chiqdi. Shundaqdami sagak o'ltirgan Oyaz aniq angladi. Xo'sh xonim, meni udul uyga akirmang. Herqi oyat bu degan nozirning quliqi bor. Bu satchilik talatuzlarga chiqib ketmasin. Mengo shundoq o'ylagan. Sizni Eran daryo sohilidagi eng pinhon, ammo eng chiroyli bir to'qayliqqa opasam, mendan qo'rqmaydigansiz. Qarang gapingizni. Siz mening hayotimdagi eng qadrli odamim. Xalay yig'lavetdi. Onun isadab yuqori töven tinğanları Oyazning ish bag'rini o'rtib etdi. Nima degülük? Bu olam shundoq tangshalmagan olamkan. O'tibayaning suyi yo'q, suyibayaning o'ti yo'q. Xalayning oldingi eri Mas'ud yosh, chiroyli, subatliq yigit bo'lsa-mu, fazilatsiz er edi. Onun aşı fazilatsizligi oxir berib beshiga chiqdi. Əmdi ikkinchi eri o'zidan 15-16 yosh cho'ng turdi Hasan bo'lsa, Xalayni jondan aziz yaxshi ko'rdi. Eng muhimi Naima uning qizi bo'lmasa-mu, o'z pushtidan bo'lgan boladanmi chora ko'rib azizlaydi. Shunga qizi uchun o'zini qurbon qilgan Xalay chiroyli yosh ayollarga herisman qeri erini axloq yuzisidan yaxshi ko'rdi. Afsus, turdi Hasanning birdan bir ojizligi pul ham amal uchun har qanday paskashlikni qilishdan yanmaydi. Ko'nalar, chiroyliqlar o'z baxtsizligi bilan tang tug'iladi deb ekan. Hüsn Jamalda barqaror bu ayol hayotidagi ikki erdan o'zi orzu qilgan baxtga erishamadi. Qisqasi ularda Xalay uchun o'zini qurbon qilaligidek shijoat ham erlik g'urur yo'q edi. Mana bugun Oyaz uning uchun nimalarni qilmadi? O'zining bag'riga tangan xotini, yaxshi ko'rgan odami yoki oshnasi bo'lmasa-mu, erlik shijoati, vijdoni, g'ururi, eng muhimi fazilati bir ojizani qutqizishga da'vat qildi. Shundoq, Oyaz suyilishga loyiq er. Dorining zaharlik kuchidan o'ziga bir kelib, bir ketib turgan Xalay, Oyaz akelgan apparatni ko'rgandan keyinla o'zining qandag'roq qo'rqinchli fojiaga yo'liqqanligini g'uvoh his qildi. Agar Oyaz bo'lmagan bo'lsa, uning suiqasdi cho'qim ro'yobga chiqqan bo'lardi. Undaqda Xalayga o'limdan boshqa hech qanday chiqish yo'li qolmaydi. Oyaz gerçi ko'p o'qimagan chala savat dehqon bo'lsa-mu, apparatning hayot mamatlik fojiaga munosabatli ekanligini tushunadi. Xalayning hayotini qutqizadigan birdan-bir oshquch ekanligiga ko'zi yetdi. Xalay xonim, qandayroq bo'lib qoldingiz? Oyaz bo'lsa, Xalayning cho'nqir tinganligidan uning o'yg'oq ekanligini bilgan edi. Beshingizning og'riqi biroz qo'yib berdi-mi? Biroz yaxshi, lekin tomoqlarim qurib ketdi. Helimi yaxshi, 2 yutumdak ichibsiz. Agar hammani ichgan bo'lsangiz, ertagacha uyg'onolmaydigan o'xshaysiz. Oyaz mashinani yo'l chetiga to'xtatib, so'g'uq ichimlik setayotgan bo'tkichi ayolga vaqirdi.
Manga anar suyida qilgan soğuq ichimlikdan 4 quta, mineral suvdan 2 botulka akivitinga. Ayol soğuq ichimlikni mashina derisidan sunib berib etib, "Voyjon, ma odamni!" deb vaqirib etdi. Chunki Oyazning yuzidagi qitishib qolgan qop-qora qonlarni ham qip-qizil bo'ylib ketgan ko'ngligini ko'rib qo'rqib ketgan edi. "Bo'ldi, qo'rqmang." Oyaz kulib qo'ydi. "Daryo bo'yiga o'ynag'ili chiqqan bir guy bilan mushtlashib qoldim. Bu turqimda mashinadan qandoq tushaman?" Xazinasi. "Xotiningiz pek chiroyli ekan emasmi?" dedi bo'tkichi ayol Xaloyga ko'z tashlab. "Bir kim soqol tashlaganda tayinliq. Sizmi qarab turmadingizda?" "Rost deysiz. Xotin chiroyli bo'lsa-mu bo'lmaydi ekan-da." "Hey, mushkamdagi erlar xotin desa mantig'i dim tushgan." "Voy, nimandaq og'zingizni buzsiz? Bo'tqingizda yigidek bir nima bordu?" "Yo'qsa, hammasi ishchilik." "Ondaq bo'lsa, ol magazindan bolkimi, pechenimi ish qilib yigidek bir nima akib bersangiz-chi." "Voy, do'konim-chi? Mana, men qarab turmamdim." Bo'tkichi ayol ketishi bilan Oyaz hüppida qizirib ketgan Xaloyga qarab kulib qo'ydi. Ajab ish. Bo'tkichi ayol garchi bekmi satkab qolgan bo'lsa-mu, lekin u bir kapkur qo'qos chechivatgandek har ikkilisining vujudini qiziq bir iqin ko'ydirib o'tdi. Oyaz tunjiqib ketdi. Xaloyning beshi chiroyli ko'ksiga egildi. O'ltirayotgan quyoshning teptida Iran daryosi qon uyitmasida qizargan edi. Atrofdagi to'qayliq Iran o'rmonligi, daryo qirlaridagi qo'mishliq ham yeganliklar jimjit sukutga cho'mgan shafaq gugumliqida mashina Iran daryo sohiliga kirib keldi. U bag'an seri sur'atini ostilatib, seriq yo'gimash gullar chirmavagan qirchin talla pinhoniga kelib asta to'xtadi. Oyaz Xaloyni ko'tirib kelib, adyan bilanla bir tüp tuxumak daraxiga yo'lab o'ltirg'izdi. O'shqa kagida ko'p chimanzor ham mamikab, yana qandoqdir ushoq oq gullar bilan qoplangan bu yerdan Eran daryosining yaqini ko'rinib turadi. Ammo atrof butunlay bo'k o'rmon ham chatqal bilan o'ralgan edi. Bir quta anar sharbati ishkan Xaloyning chiroyiga qon yugurib, xeyli o'nglanib qolganda qiladi. "Xaloy xonim, men daryo bo'yiga berib, yuz qo'llarimni yuvib kelay." Oyaz kiyimlaringizni kiyib oling deyishga petinamadi. "Sizmi o'zingizni tuzlashtirib olasiz?" "Ma'qul, siz ketavering. Apparatni nega aparasiz?" "Daryoga tashlab etaman." Oyaz daryo bo'yidagi qo'yuq chatqalliq ichida g'oyib bo'lgandan keyinla Xaloy adiyaldan bo'shandi. Ammo o'zining yalang'och turqidan qo'rqib ketdi. Biroq o'ziga cheqilganlik alomat yo'q edi. Oyazmi qovuz ishxonadan chiqib ketib, men uyga besib kirgan oraliqda 15 minutmi o'tmadi. Uni ustiga varqirab, jarqirab, tillab, uni o'duqtirib etdim. Qovuzning maqsadi rasmlar orqali naymani qo'lga keltirish emasmi? deb yo'lda kagicha tasalli berdi. Yana bir tarafdan bu qabahatlik mal'unning garang-gurung ovozda qilgan qasamini Xaloy g'uva anglagan edi. Ayaz daryo bo'yidan qaytib kelganda Xaloy kiyimlarini kiyib olgan bo'lib, adyalni ko'p o'tloqqa selib qo'ygan edi. Adyal ustida 3 quta anar sharbati ichimligi, 2 quta mineral suv ham bolka pechenlar turadi. Oyaz ichimlik ham yemaklikni ko'rgandila qursiqining oshqanligini his qildi. Ular elang beqang, qani ichivelang deyishib qursiqini to'yg'izgacha kashki gugum o'rmonga qarang'u to'rlarini yepishga ilgirdi. Ular mashinaning chirog'ini yondirib qo'yib, adyal ustida paranglashib o'ltiradi. Oyaz Xaloyning savollariga qisqa javob beradi. Demasimi, uning hayajonga solg'udak hayot kechirmishlari yo'q edi.
Oyaz 7 sinifda o'qiyotgan yillari dadasidan ayrilib qoldi. Apsi Nurbanim hadisi saodatlar bilan yig'la qaqsha marhumni baqiga ustib qo'yishdi. Ketganlar kelar, ketmanlanganlar kelmas deyishdi ekan. Barhaq voy shu ketgancha ketdi. Xabar bo'lmadi. Hatto bara ularning tushlariga ancha kirmas bo'ldi. Dehqonchilik. Opsining holidan xabar elish zimmasiga ortilgan Oyaz maktabdan chiqib ketdi. U dadasining o'limini uzutish, nazar chiroqlarini o'tkazish, hadisini qaynoqqa yodlik qilish jarayonlarida atrofga xeyli ko'p qarzdor bo'lib qoldi. Shunga 30 yoshgacha uylik o'choqlik bo'lolmadi. Qaysi yiliki aytavur bir yili Oyaz Oysimaga oid gap boshlandi-yu, hayajonlanib hammani unutib qoladi. Qaynoqdagi qudular qizining to'yini qildi. Opam ikkimiz bordik. To'y katta bir bog'ning ichida bo'ldi. Nag'mi navo, naqsh-paqsha degan talqon to'kdi bo'lib ketdi demansiz. Qarsam, jug'i sizchiliklar bir qiz usul o'ynab ketdiki, xuduyim bo'ling. Og'zim ko'k balislab echilib qopti. U qiz qosh ko'zini o'ynatib, mo'ralarini silkib, o'ymoqdak eg'izlari tatliqini kulib, texi pirqirg'ili turibdi. Xudoyo tova, mavuz sap odam bolasimi yoki jinmi? deb qoptiman. Qarasangiz o'zi jaynakdek, qora qumchoq, ko'zlari cho'ng bo'g'ini bilan burnining egri pes. Og'zi o'ymoqdek xo'ymi chiroyliqqina deb qolasiz-u, biroq qosh kirpikining toyini yo'qmi bir qiz. Ala sharani. Udil kelib meni usulga tortib-atmamda. To'g'ini usulga tatsang bir eti savziga ziyon degandek tushkili unamadim. Biroq zada heliqi puchuqning marining issiqligini demayli qo'ying. Bir o't, rastavatman, o't. Voy deb ketkirak chiroyliqlardan bo'lmag'ini bilan qiliqi tatliq demamsiz. Naqshchilarning qiliqingni demisam chiroyliqliging chaqliq deb aytgani bekor emaskan. Mana o'sha qiz Oysima. Mening Oysimamning ko'ngli pek yaxshi edi. Oyaz jimib qoldi. Xolay uning sodda, samimiy gaplaridan na kulishni, na yig'lashni bilmadi. Shundoq, aslida muhabbat ana shundoq pok, oddiy, pokiz ruh edi. Ko'nglida kir ham hasad bo'lmagan avom ichida u texmi jilvanin sho'li chachidi. Biroq shaharliklar, esil zoda xonim begimlar, to'qliqdan sho'xlik qiladigan qiz yigitlar, chiroyli ayolini yasamay, chiroyli yasangan satlarning oqsidan so'kildaydigan erlar. Bola navrilari turg'uq, qo'sh xotinlik bo'layotgan savdogarlardagi muhabbat xuddi ximiya o'g'itda yashnagan yesibilakdak osilli sesiydigan muhabbatdir. Shunda qilib qarang, biz butun jahonni oppoq o'rik chechaklari qoplab ketgan chiroyli kunlarning birida to'y qildik. dedi Oyaz andali ko'tarilgan oyga qarab. To'lama xo'shallikning oqibati xayrlik bo'lmaydi ekan. Oysima tug'anmay, uning qursiqini yerib balani oldi. Lekin o'g'lim oralli bir kun yashay oladi. Doktorlar endi tug'sa xatarlik bo'ladi deb tug'maslikning amalini qilib atgan ekan. Shundoq bo'lsa-mu, Oysima men uchun bekmi qimmatli edi. Hayhat, muhabbat to'g'riliq doston romanlarni ko'migan. Ezgu tilaklar, arzu armonlar haqida maddohlik qilmagan. Chin muhabbat, vijdon, vafo to'g'riliq ahdu qasamlarni ishmagan bir dehqonning muhabbatdagi sodda, ammo ulug' mezonini durust, uning xuddi echiqliq turgan xot yeridek yurigini ko'ring. Bir tarafi dağlaşqan ay kökdə saylanı üzgəç İran dərya boydakı iki dərtmənə qiya baxdı. Goya u Oyazğa xayrxahlıq qılıb atqandək sükut içində qarab turardı. Həm xol ayğa "Nima qilisan?" deb peyğallarni içində saxlab,
sening bu hamrohing sirlaringni saqlashda bebaho go'hardir degandek madad beryotdi. Xal'ay, titravatsizgu, so'radi Oyaz. Adiyalni yetib qo'yaymi? Yo'q, bir oz jug'juq ulishib qoldi. Men sizni yo'lab o'ltiray bo'lamdi. Ha, ma'qul. Oyaz Eran darxiga Xal'ay Oyazga yo'landi. Shu bo'yicha ular oyga tikilib qoldi. Erning kuchlik bilaklari Ma'sum Sanamning bo'ynida edi. Mana shu daqiqada Xal'ayning ko'z oldida Aysima paydo bo'ldi. Uning rasa qiran vaqti danga. 46 yosh erlarning bo'ri vaqtimish. U o'zini azoplash badaliga meni oyaydi. Oyaz baxmi yaxshi. Qo'l ilkimda bo'lgan bo'lsa, uningga ikkilanmay bir to'qalni chetib qo'ygan bo'lar edim. Shundoq Xal'ay hozir o'sha bo'rining quchog'ida yetibdi. Uning ko'kraklaridan urg'ugan sirli harorat Xal'ayning yuragini simabdak eritib, behoshlik bo'shkida tavratmoqda edi. Erning tomirlarida chapchivatgan sho'x qon Xal'ayning yuragiga shivirlaydi. Shivirlagan seri sherin azob qiynaydi. İradesi, kudreti, aql idriki, his tuyg'ulari qancha pishqan ham mustahkam bo'lsa-mu, ammo azaldan zuvolisi ayollik layidin e'langan Xal'ay egisi ato qilgan chin hissiyat oldida bardoshlik berolmadi. Oyaz to'limu tatliq shivirladi Xal'ay, ham yumshoq bilaklar qattiq bo'yinlarga yilandek chirmashdi. Nima qilarini bilmagan Oyaz g'urtida qilib bir yutdi. Uningga birovlar nimalarnidir davatadi. Beliq, ayni beliq. Beliqdanga emchaklari piyolidek dub-dugulak terisida turadi. Men uning dumba inchka ballarini yuyib kelib, sag'irsiga kelganda qo'rqdim. Mana Aysima degan oshu badallari oqliqdan so'z hollarida parqaraydigan beliqni Oyaz o'z ko'zi bilan ko'rdi, ham das ko'tardi. Mana oshu beliq uning qo'ynida piltonlab to'lg'inib turibdi. Xal'ay ko'zlarini yumib nimanidir kutmoqda. Yirik lavlamu asta-asta yaqinlashdi. Shundoq yaqinlashdida uchrashdi. Hem bir aza canlarga can qo'shayotgandek turib qolishdi. Biroq Oyaz beshini shartlatdi-da qattiq hasirab nafas yetishtirmay qoldi. Yo'q. Aysima menga qarab turdi. Lahab ichida uning kirpiklariga to'pi qo'nmay turib gunoh qildim. Xal'ay alqanlarida yuzlarini qamallab yig'lab etdi. Belqut şirketida ovozga elinib, Belqut to'rida anglatilayotgan Uyg'ur yozuvchisi Jaloliddin Bahramning Ko'mirchi bola nomli romanini bugun mushagacha anglatdik.